Ota-onam uchun bundan go'zal duo topolmadim. Allohim, ota-onamga cheksiz rahmatingni yog'dir. Ularga iymon nuri va qalb xotirjamlikni nasib et. Ularning hayotiga baraka ber. Halol rizqlarini ko'paytir. Ularni badanlarini kasalliklardan asra. Ularga mustahkam sog'lik ber. Har kunlarini quvonchga to'ldir. Qalbiga sabr va xotirjamlik ber. Yoshligimizda bizga ko'rsatgan mehrlarini qarilik chog'larida ularga yanada ko'proq qaytarishimizni nasib et. Ularning roziligini olishimizni, xizmatlarini ixlos bilan bajarishni, qattiq so'z bilan ranjitmaslikni, yaxshi so'zlar bilan quvontirishni nasib etgin. Qiyomat kuni ularni o'z rahmating bilan kechirib, jannat bog'laringga kirishni nasib etgin, nasib etgin, nasib etgin.